beruniy tumanida moratoriy joriy etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga ruxsatnoma berish amaliyotini to'xtatilishi to'g'risida tuman hokimiyati obodonlashtirish boshqarmasi yo'l qurilish korxonasi va tumandagi mahalla ovul fuqarolar yig'inlariga ogohlantirish xatlari berib chiqildi o'zbekiston respublikasi prezidentining 2030 yilgacha bo'lgan davrda o'zbekiston respublikasining atrof muhitini muhofaza qilish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risida 2019 yil 30 oktyabrdagi pf 5863 sonli farmoniga asosan davlat ekologik nazoratiga doir faoliyat yanada takomillashtirildi farmonga asosan 2019 yil 1 noyabrdan 2020 yil 31 birinchi dekabrga qadar davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarning kesilishiga moratoriy joriy etilgandi ushbu farmondagi davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarning kesilishiga moratoriy o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 yilning 31 dekabrdagi farmoniga asosan muddatsiz davrgacha uzaytirildi mazkur farmonning 4 bandiga muvofiq endilikda ushbu bandda belgilangan ayrim holatlardan tashqari moratoriy amal qilish davrida vakolatli davlat organlariga davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarning kesilishiga ruxsatnoma berish man qilingan yuqoridagi qonun hujjati talabiga ko'ra endilikda moratoriy joriy etilgan muddat mobaynida ma moratoriy tadbiq etilgan daraxtlar va butalarni kesilishiga yo'l qo'yilmaydi shu munosabat bilan o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ttizinchi oktyabrdagi pf ellik sakkiz yuz oltmish uchinchi sonli farmoni asosida maratoriy joriy etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga ruxsatnoma berish amaliyotini to'xtatilishi to'g'risida beruniy tuman hokimiyati obodonlashtirish boshqarmasi yo'l qurilish korxonasi va tumandagi mahalla ovul fuqarolar yig'inlariga ogohlantirish xatlari berib chiqilgan shu bilan birga tuman hududidagi daraxtlar va butalar masalasiga mutasaddi bo'lgan tashkilotlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari fermer xo'jaliklari va boshqa tegishli tadbirkorlik subyektlari vakillari ishtirokida moratoriy joriy etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga yo'l qo'yilmaslik borasida tushuntirish va seminar mashg'ulotlari tashkillashtirildi o'zbekiston <laughs> respublikasi prezidentining yigirma yilning 30 dekabrdagi farmoniga asosan yashil makon platformasini yaratish bo'yicha burniy tumani ikki ming yigirma ikkinchi yil uchun olti yuz ming tup ko'chat ekish rejalashtirilgan bo'lib hozirgi kunda daraxtlarni ekish jadal ravishda olib borilmoqda joriy yil farmon talablarini bajarish maqsadida tumanda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida 6 ta noqonuniy daraxt kesish holati aniqlangan fuqarolar o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga asosan javobgarlikka tortilgan